Va siz, ha siz, boshqasi emas, sizga aytmoqdaman. Pushaymon bo'lish uchun vaqtingiz yo'qmi? Alloh yo'lidagi insonlarni biri bo'lish uchun vaqtingiz yo'qmi? Yashayotganingiz holatdan pushaymon ekanligingizni aytish uchun vaqtingiz yo'qmi? Keyinchalik qaytish imkoni borligini o'ylayapsizmi? Siz o'sha buyuk zotga itoat qilmaguningizgacha yillaringiz bo'm-bo'sh o'tmoqda. Balki ba'zi narsalardan madad so'rayapsiz, ammo sizga foyda beradigan hech narsa qolmaydi. Bularni doim ortga surganlar ketdilarmi? Tavba qilaman degan odamlar hali hamon gunohlariga davom etmoqdalar. Men ulardan qancha marotaba so'radim. Yana qancha umringiz bor? Balki 20, balki 30, balki 80. Ammo keyinchi, kunduzlar uzun va tunlar qisqa ko'rinsin yoki ko'rinmasin, ammo mana bu xayol va tush dunyosini tark qilganingiz o'sha kun keladi. Qanchalar katta musibat, qanchalar katta falokat, barcha xursandchiliklar tark qilib ketadi. Tavba qilish uchun juda kech bo'ladi. Og'riqlar va qayg'udan boshqa hech narsa qolmaydi. Do'stlaringizni qilgani tavbalari sizga foyda bermaydi. Suyganlaringizni tavbalari sizni shafoat qilmaydi. Uyqusiz o'tkazganingiz tunlarda qilmaganingiz tavbalar qabr uchun tayyorgarlik ko'rmaydi. Jahannamni qizigan olovlardan qo'rqmaganingiz uchun qilmaganingiz tavbalarni vaqti tugadi. Qilmaganingiz namozlar uchun va bermaganingiz zakotlar uchun tavba qilishni vaqti tugadi. Tutmaganingiz ro'zalar uchun tavba qilishni vaqti tugadi. Bo'sh o'tkazganingiz vaqtlar uchun tavba qilishni vaqti tugadi. Qilganingiz gunohlar va fahsh uchun tavba qilishni vaqti tugadi. Allohni zikri bilan mashg'ul bo'lmagan tilingiz uchun tavba qilishni vaqti tugadi. Allohga ibodat qilish uchun, xizmat qilish kerak bo'lgan jasadingiz uchun qiladiganingiz tavbalarni vaqti tugadi. U zot sizni yuqori martabalarga chiqarib, jannat bilan sharaflandirish uchun qiladiganingiz tavbalarni vaqti tugadi. Noto'g'ri yo'lda bo'lganlar jahannamni ostiga ketadigan kun tavba qiladilar. Alloh taolo shunday deydi: ularni hasrat kunidan, ish bitmiş paytidan ogoh qil. Ular g'aflatdadirlar. Ular iymon keltirmaslar. Albatta biz yerga va uning ustidagi kimsalarga merosxor bo'lamiz va bizgagina qaytarlar. Barcha xursandchiliklar tark qilib ketdi. Barcha zavq va lazzatlar bu dunyoni tark etdi. Og'riq va qayg'udan boshqa narsa qolmadi. Gunohlar va ularni qayg'uli natijalardan boshqa hech narsa qolmadi. Harom narsani xursandchilik olib kelgani hech qayerda ko'rilmadi. Harom narsalar faqat uyat manbasi bo'lib qoldi. Alal oqibat bizni yomonliklarni natijalardan boshqa kutadigan narsa qolmadi. Qizigan olovni bizga tayyorlagani yaxshi bir narsa yo'q. Alloh subhanahu taolo aytadiki, albatta Alloh tavba qiluvchilarni yaxshi ko'radi va poklanuvchilarni yaxshi ko'radi. Alloh azza va jalla rahmat eshiklarini ochganini bildirmoqda. Sen mening tarafimdan, ey o'z jonlariga isrof, jabr qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan noumid bo'lmang. Albatta Alloh barcha gunohlarni mag'firat etar. Albatta uning o'zi o'ta mag'firatli va o'ta rahimli zotdir deb ayt. Va yana butun koinotni sohibi, eng buyuk rahmat eshiklarini ochgan zot aytmoqdaki, magar kim tavba qilsa, iymon keltirib, solih amal qilsa, bas, Alloh ana o'shalarning yomonliklarini yaxshiliklarga almashtirur. Alloh mag'firatli va rahimli bo'lgan zotdir. Shu sababli Alloh barcha narsani afv qilishga qodir, buyuk bir marhamat sohibidir.